Real Madrid og'izdagi oshni oldirib qo'yishi mumkin. Rodri Barselonaga o'tib ketmoqda. Rasman Diamendi 2033-yilgacha Real Madrid futbolchisi. Dunyodagi eng kuchli hujum chizig'i Real Madridda. Batafsil hammasini gaplashamiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'ying, chunki 100 mingta bo'lishimizga juda ham oz qoldi. Qani unday bo'lsa, boshladik. Real Madrid dunyodagi eng kuchli hujum chizig'iga ega deganimda juda ham ko'pchilik hate qilishi mumkin. Ayniqsa Barselonaning muxlislari. Bunga asos va sabablarimiz bor. Hujum chizig'ini keling men sizlarga tanishtiraman. Xo'p, Kylian Mbappe, Vinicius Junior va Yan Diamendi. Ammo o'yin ritmini boshqaradigan futbolchilar hamon o'sha, ya'ni Eduardo Camavinga va Chouameni hisoblanadi. Xo'p, Rodriga keladigan bo'lsak, Rodri Barselona bilan shartnoma imzolashi mumkin, ya'ni Real Madrid Rodri so'ragan puldan kamroq summa taklif qilayotganga o'xshaydi. Ya'ni insiderlar shu haqida ma'lumot bermoqda. Endilikda sizga yana bir xushxabarni aytaman. Ya'ni Yan Diamendi Real Madrid bilan 2033-yilgacha shartnomani imzoladi va bu haqida Real Madridning rasmiy sayti ham e'lon qildi. Xo'p, Real Madrid hujum chizig'idan boshlab bosh murabbiygacha o'zgartirishlarni amalga oshirdi va bular bilan juda ham kam miqdorda, ya'ni o'rtoqlik o'yinlarini o'tkazdi va bir marta 4-2 ga ham yutdi. Endilikda yana Real Madrid o'rtoqlik o'yinini tashkil etgan. Bu 8-avgust kuni soat 19:00 da bo'ladi va bu o'rtoqlik o'yinini hech qaysi o'zbek telekanali olib bermaydi. Men sizga taklif bermoqchiman, ya'ni sahifamiz biosdagi Telegram kanalimizda 100% jonli efir olib beriladi, ya'ni o'tgan galgi o'rtoqlik o'yinlarining deyarli barchasini efirlarini olib berganmiz, ya'ni Madrid muxlislari uchun. Hoziroq like bosib, sahifamiz biosdagi Telegram kanaliga o'ting va mana shu transferlar va bosh murabbiyning taktikasini birgalikda tomosha qiling va Madridning o'yinlaridan zavqlaning.